savdo yarmarkalarimiz ochilgan, mana xalqimiz minnatdor bundan, mana narsalarimizdan to'kin sochin, dasturxonimizga kerakli hamma narsa, oziq-ovqat mahsulotlari bozor narxlaridan ancha arzon xarid qilyapmiz, mana xalq ham minnatdor, mamnun, mana odamlar yuz ko'zlaridan ham kayfiyatlarini bilsak bo'ladi. Piyoz, sabzi, kartoshka bozorga nisbatan ancha 50% arzon. Aholimiz xursand. Bu yarmarka har yil bo'lyapti. Yangi yilda, mana bayramlarda bo'lyapti. Hech qanaqa bir ortiqcha gap-so'z yo'q.